Assalomu alaykum, aziz tomoshabinlar, sizlarni Londondan qarshilab BBC O'zbekning navbatdagi dunyo dasturini boshlaymiz. Bugungi dasturimizdan o'rin olgan mavzular. COVID pandemiyasi tugab, chegaralar ochilsa, qayerga sayohat qilishni orzu qilyapsiz? Amerikalik blogerga ko'ra, Afg'oniston urushlarga qaramay, har qanday sayyohni o'ziga rom etishi mumkin. O'zbekiston bozorlarida bugun xotin-qizlar mavqei va ta'siri oshib bormoqda. Zamonaviy o'zbek ayollari qadim ipak yo'lini jonlantirishda ham muhim o'rin tutishmoqdami? Laboratoriyada tayyorlangan sun'iy go'shtga tobingiz qanday? Singapurliklarning bu borada tajribalari bilan tanishamiz. Pandemiya chegaralarni yopib qo'ygandan so'ng xorijga sayohatni sog'inganlar bormi? Imkon paydo bo'lishi bilan qaysi mamlakatga yo'l olgan bo'lardingiz? Amerikalik bir bloger Afg'onistonni o'ta jozibador sayohat maskani sifatida taklif etmoqda. Urushlar girdobida qolgan mamlakatga borish xavfli deb o'ylasangiz kerak, ammo shunga qaramay beqiyos tabiati, mehmondo'st xalqi va tarixiy yodgorliklari tufayli bu mamlakat o'zining betakror go'zalligini yo'qotmagan. Ishonmasangiz, bu blogerning o'zidan eshitaylik. Unga BBC muxbiri Suhrob Sirat hamroh bo'lgan. O'nlab yillardan beri bo'hronlar ichida bo'lgan mamlakatda osoyishta lahzalar. Yaqindan beri Afg'oniston bo'ylab zo'ravonliklar kuchaydi. Ammo hamon uning tabiatini ko'rishga keluvchilar bor. Go'zallik shaydolari xatarni pisand qilmaydilar. Shu bois sayyohlardan biri afg'onlarni hayratga soldi. Yigitlar, nima gaplar? Men Kobulda Afg'onistondagi mehmonxonadaman. Amerikalik bloger Drew Binsky ehtimoliy xatarlardan ogohlantirilishiga qaramay, 2 hafta davomida mamlakatni kezdi. Welcome to Afghanistan. Afg'onistonga xush kelibsiz. U o'tmishda Taliban tayanchi bo'lgan Qandahorga bordi. Shaharma shahar kezarkan Drewga mana bu afg'on yigiti yo'lboshchilik qildi. Shunday qilib, biz hozir bir paytlar Usama bin Laden va Taliban rahbari Mulla Umar turgan hududdamiz. Ammo keyingi paytlar bu yerda ommabop bo'lgani anorzorlardir. Afg'onistonga o'tgan yil bor yo'g'i 7000 sayyoh kelgani qayd qilingan. Ko'plab hukumatlar Afg'onistonga bormaslikni maslahat berishadi. Dunyoning har bir mamlakatiga boradigan odam sifatida menga juda kam joydan yaxshi taassurotlar qolgan va ulardan biri Afg'onistondir. U Afg'oniston bo'ylab kezar ekan, tarixi, madaniyati, taomlari, turmush tarzi va odamlarni o'rganadi. Va afg'onlar ham o'z eshiklarini ochib uni xush qarshi oldilar. Orqamda butun boshli Hirot shahrini ko'rishingiz mumkin. Ayni damda men buyuk jahongir Aleksandr yashagan shaharda tentirab yuribman. Outstanding nature here in the Afg'oniston markaziy viloyati Bamiyonda tabiat nihoyatda go'zal. Druning BBC'ga aytishicha, u o'z ko'zi bilan ko'rgan Afg'oniston matbuotdan o'qib bilganlaridan mutlaq farq qiladi. Assalomu alaykum. How are you? I feel like it's my duty. Bu yerga kelib 30 millionlik aholi yashaydigan yerda aslida nimalar bo'layotgani haqidagi hikoyalarni so'zlab berish mening burchim deb bilaman. Ular har kuni maktabga borishadi, tirikchilik uchun pul topishadi. Och qolishsa taom yeydilar. Do'konlarga savdo uchun ketishadi. Bu yerda hamon aql bovar qilmaydigan hayot davom etmoqda. Ammo u ta'riflayotgan Afg'oniston ko'plar, jumladan zo'ravonliklar kuchayib borayotgan mamlakat bo'ylab safar qilishlari mushkul bo'lgan afg'onlar uchun ham begonaroq bo'lishi mumkin. Markaziy Osiyoda azaldan savdo-sotiq erkaklarning ishi deya ko'rilgan.
Biroq so'nggi yillarda O'zbekiston ayollari ham tijorat bilan keng shug'ullanmoqdalar. Ular nafaqat bozorlarda o'zlari uchun yangi ish o'rinlari yaratganlar, balki tijoratda xotin-qizlarning ulushi ham muhimligini isbotladilar. Hamkasbim Feruza Rahmon pandemiyadan oldin Toshkent va Farg'ona vodiysi bozorlaridagi zamondoshlarimiz faoliyati bilan tanishgandi. Ma'lum bo'lishicha, Osiyo va Yevropani bog'lovchi qadim ipak yo'lini jonlantirish jarayonida ham bugun O'zbekiston ayollarining hissasi kattadir. Bozor. Ming yillarki qitalarni bog'lagan, madaniyatlarni boyitgan va iqtisodlarni gurkuratgan go'sha. Tarixan bozor va savdoni erkaklar yuritishgan. Bugun bu holat o'zgarmoqda. Endilikda O'zbekiston bozorlari ramzi ayollar. Bozorlardagi matolar, liboslar, kashtalar hamisha o'zbek ayollarining ijodkorligini namoyish etib kelgan. Bugun esa bu bozorlar ishbilarmonligini ham ko'rsatmoqda. Mani ismim Nargiza, men 10 yildan beri shu savdo bilan shug'ullanaman. 33 yoshdaman. Men birinchi yoshligimda o'zim tikib, o'zim sotardim. Oyjonimga qarashardim. Keyin shu narsaga, shu biznesga kirib ketdim. Bishkek bozori bor, o'tta Dordo, katta Optim bozori. Kim kechaklar olib kelamiz. Hozir u o'z do'koniga ega. Ammo 10 yillik savdoshi oson kechmagan. Boshda biz ishlayotgan paytda dokumentlar qilganmiz. O'sha paytda bizda musodaralar bo'lgan. Hech qachon ko'kartirishmagan. Nalogilar anaqa bo'lib ketgan, osmonga chiqib ketgan o'sha paytda. Nima dedimda, o'tib ketgan, ana qo'riqchini qo'rqqanday savdogarlar qo'rqib ishlashgan. Hozir endi Xudoyimga shukr, hozir mana ishlayapmiz. Ular kela olmaydi, dokumentimiz joy-joyda. Bozor endi hozir masalan ishlamasangiz bo'lmaydi, pul topmasangiz bo'lmaydi, harakat qilmasangiz bo'lmaydi. Shuning uchun bozorga kirib yomon bo'lganim yo'q. Bozor, savdo baribir yaxshi. Men tavsiya qilaman ayollarimizga. Bozorchilar shallaqi bo'ladi deb gapirishadi-ku. Unaqa emas-da, hammasi ham bir xil emas-ku. Uy oldim, mashina oldim. Hamma kerakli narsalarimni qilib, endi farzandimning kelajagi uchun yana ham intilmoqchiman. Tarixan kamsonli ayollar non, ko'kat yo biror ovqat sotishgan. Biroq 1991 yili Sovet Ittifoqi va u bilan birga iqtisodi ham quladi. Aksar ayollar ishlagan yirik korxonalar yopildi. O'zbek ayoli xuddi shu davrlarda oila boqish va ish topish mas'uliyatiga yuz tutdi. 5 yil, 6 yil oldin ayollar tadbirkorligiga deb tahlil qilsangiz, kichkina-kichkina bir ishlab chiqarish, kichkina tikuvchilik, xizmat ko'rsatish shoxobchalaridan iborat edi. Hozir ayollarimizni kirib kelmagan sohasi yo'q. Ximiya mahsulotlarini ishlab chiqaradigan shampun, gel juda murakkab ishlab chiqarish jarayonini talab qilinadigan bir jabhalarda ishlashadi. Savdo aksar yirik shaharlarda qiziydi. Biroq qadim ipak yo'li bo'ylab san'at va sanoat rivojlangan hududlar bor. Marg'ilon ham tarixiy, ham zamonaviy hunarmandchilik markazi. Bu shaharda qadim savdo yo'liga nom bergan eng muhim ashyo ipak matolari to'qiladi. Ayol hunarmandlar ishi nafaqat bozor va do'konlarni bezagan, balki iqtisodlarni ham yurgizgan. Ipak yo'li bozorlarida qo'shimcha ish o'rinlarini yaratgan. To'g'risi hozir ham xuddi shunday. Bozor har kim o'z omadini sinab ko'radigan joy. Kimdir qimmatbaho do'kon yuritsa, boshqa biri non yoki pista sotib oila boqadi. Assalomu alaykum. Hormanglar. Xush kelibsizlar, salomat bo'ling. O'zim ismim Gulsanam ha. 5-6 yildan beri shu nom bilan shug'ullanamiz shitta bozorda. O'zimiz do'kondan chiqardi o'zimiz mahsulotlar. 8 da chiqib, kechki payt 5 da kirib ketiladi. Kuniga qanchalik pul topasizlar? Har xil, endi bizga 200 so'mdan pul qoladi. 200 ta, 100 ta, 100 ming, 200 ming pul qolaveradi. Qishning sovug'i bor, yozning issig'i bor, qiyinmasmi?
qiyin, endi tirichilik shu-da. Chidamiz, qiyin bo'lsa ham endi chidaymiz. Tirichiligimiz shu. Aslan bolaligingizda kim bo'lishni orzu qilgandingiz? Men sestra bo'lishni xohlaganman, endi mablag'imiz bo'lmagan o'sha paytda. Shuning uchun bozordamiz. Bozordagi ayol. O'zbekistonda hamon bahs mavzusi. Ayol kishi sotuvchi qotgan joyga kirsangiz, juda ham erkin his qilasiz o'zingizni. Bemalol kiyib, yechib, juda ham yaxshi ayol kishi do'kon ochib, biznes qilgan juda ham yaxshi deb o'ylayman. Men ham masalan bozorga chiqib, savdo qilishni qilgan bo'lardim. Ayol kishi ishlasin, ishlamasin demaymanmi? Ishlasa naviyami ham yaxshi. Faqat men bozorda bas demoqchiman, xolos. Ayol kishini o'ziga og'irdi, masalan, yuki og'ir bo'ladi. Yo'q, og'ir bo'ladi. Ayol kishi uchun qiyin. Shuning uchun nazarda tutib aytayapman. Biroq qator ayollarning maqsadi yolg'iz shu kichik savdo qiyinchiligini yengish emas. Bugun mintaqada 100 minglab ayollar savdo sotib qilib, nafaqat oila boqishyapti, balki qadim ipak yo'lini jonlantirishmoqda. Zotan ipak yo'lini qayta tiklash Osiyoda ham, Yevropada ham hozir yangi ulkan orzu. Bu orzu esa ayollarsiz amalga oshmaydi. Feruza Rahmon lavhasi edi. Oramizda go'shtni yoqtirmaydiganlar kam topilsa kerak. Qo'y go'shtimi, molmi, tovuq go'shtimi hammasining pazantachilikda o'z o'rni bor. Lekin go'sht taqchilligi yoki hayvonlarga nisbatan beshafqat munosabatning oldini olish uchun laboratoriyada yetishtirilgan sun'iy go'shtga qanday qaraysiz? Ayniqsa uning ta'mi haqiqiy go'shtdan qolishmasa. Amerikaning Eatjust shirkati xuddi ana shu kabi go'shtni Singapurda sotuvga chiqardi. Ko'ramiz, natijasi qanday bo'lar ekan. Bu tovuqning pat ham, tumshug'i ham bo'lmagan. Kelajakda laboratoriyalar hayvonlarning tana hujayralaridan go'sht yasab, kushxonalar o'rnini egallaydi. Kaliforniyaning Eatjust shirkati sun'iy tovuqlarni sotishga ruxsat olgan ilk startap. Tovuqlar tez orada Singapur restoranlarida paydo bo'ladi. Bu hayvonlarni o'ldirmasdan, o'rmonlarni yo'qotmasdan va yer uglerod hamda oziq-ovqat xavfsizligiga tahdid solmasdan go'sht sotish uchun imkoniyat eshiklari ochilganini anglatadi. Hujayralar to'yintiruvchi moddalar bilan oziqlantiriladi va maxsus qorishmada saqlanadi. Ular 4-6 hafta ichida go'shtga aylanadi. Hukumat maslahatchisi William Chengga ko'ra, Singapur go'sht muqobillarini qabul qilishi deyarli hamma narsani import qiladigan kichik davlatning oziq-ovqat xavfsizligi borasida qayg'urayotganini bildiradi. Oziq-ovqat zanjiridagi bunday importlarda uzilishlar bo'lishi mumkin. Asosiy maqsad mahalliy ishlab chiqarishni ko'paytirish va mijozlarga mana shu yerda chiqarilgan mahsulotni yetkazib berish imkoniyatini yaratish. Eatjust limfanni dasturxonga tortgan yagona shirkat emas. Singapur startapi ShopMeats laboratoriyada yetishtirilgan mayda qisqichbaqalar bilan mijozlar ko'nglini ovlamoqchi. Likopchasi $300 bo'lgan taomni har kimning ham cho'ntagi ko'tarmaydi. Ayrimlar go'sht uchun go'sht do'konlariga boradi, ammo sog'lom turmush tarzi, hayvonlar va atrof muhitga qayg'urish ortidan muqobil go'shtlarga bo'lgan ishtaha ochilib bormoqda. Barclaysning hisob-kitoblariga ko'ra, sun'iy go'sht bozori 10 yillik so'ngida $140 billion bo'lishi mumkin. Ammo singapurliklar laboratoriyalarda o'stirilgan tovuqni yeyishga qanday qaraydi? Agar talab bo'lsa, o'sha mahsulotni yetkazib berish imkoniyati bo'ladi. Yo'q deyishga sabab ko'rmayapman. Meni kutilmagan yon ta'sirlar biroz tashvishga solyapti. Albatta tatib ko'raman, ammo qalban mazaxo'rman. Men uchun tam doim birinchi o'rinda turadi. Sun'iy tovuq ishlab chiqarish Singapurda hali boshlanishi. Keyingisi sun'iy burgerlar bo'lishi mumkin. Eatjust kelasi yil laboratoriyalarda yetishtiradigan mol go'shti sotishga ruxsat olmoqchi. Taomlar kelajagi eshik qoqmoqda. BBC dunyoda bugunga ana shular. Bizni barcha ijtimoiy tarmoqlarda BBC Uzbek Daily dastur va mavzularimizni kuzatib boring. Internetdagi sahifamiz ham bbcuzbek.com. Kelgusi safar uchrashguncha.